kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın mendesin kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kalmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın. Nima gap, tinchlikmi bolam? Hozir, hozir, oyi, ozgina qoldi, yuravering. Voy, voy, hozir yiqilaman. Voy, nima gap, gapir bolam. Dadam. Qale, oyi. Voy. Zo'rmi? Bu nima? Mashina, oyi, eng so'nggi rusumdagi mashina. Voy. Zo'rmi? Kimniki? Avvalan bor sizniki, keyin meniki. Siz aylantirib, endi hamma yo'liga olib borib yuraman. Aha, bolam. Qani yuring, ichlarini ko'ring, oyi. Voy! Voy, toba! Qani o'tirib ko'ring-chi. O'tiring. Voy! Bismillahirrahmanirrahim. Qalay, yarashdimi? Sizga hamma narsa yarashadi, oyijon. Voy. Endi hamma o'rtoqlarimga maqtanaman. Gapdagilar kuyibarsin. O'zim o'boraman sizni. Shaharga ham o'tirish kerak. Aynan ey. Voy. Voy mana bularni zo'rligini. Voy qara bu yo'lani. Voy dahshat bo'lam, dahshat. O'zi bilardim seni shunaqa omadli bolaligingni bo'lam. Bilasiz-ku oyi mani. Voy. Men bularni qara. Voy. Lekin zo'r ekan. Sizga yoqqan bo'lsa bo'ldi. Voy. Endi gapga kerilib boraman. Bemalol, mash boshingizni baland ko'tarib boraverasiz. Voy, aynan ey bolam. Rangini qara, chiroyliligini. Voy. Dadang ham yurib, yurib eplomadi-da. Mana, oxiri sen qilding shu ishni, bolam. Mayli, dadam ham biz uchun harakat qildilar. Voy bolam. Oy, siz kiravering, men hozir mashinani joylab keyin kiraman. Oy bolam, ol, ol. Voy, boshim aylanib ketdi, bolam. Voy. O't bolam, o't. Hozir osh qilaman, bolam. Xo'p, oyi, xo'p. Voy. Voy zo'rligini. Zarnigor, to'xtanglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dars tugadimi? Ha, tugadi. 3-4 kundan buyon Safuraning kayfiyati yo'q. Tinchlikmi? Nimadir bo'ldimi? Bilmadim. Charchab qolayotgandirdi. Lekin menga sezilmadi. Agar nimadir muammosi bo'lsa, menga aytgan bo'lardi. Balkim sendan ham yashirayotgandir. Qanaqadir muammosi bo'lsa kerak. Shuni gaplashib ko'ringlar. Nimadir muammosi bo'lsa, aytsin. Hal qilaylik. Safurani bunaqa odati yo'q edi. Hozir hech narsaga qiziqmayapti. Hech kim bilan ishi yo'q. Xo'p, ustoz, gaplashib ko'ramiz. Nimadir muammosi borligi aniq, ustoz. Mayli, ustoz, gaplashib ko'ramiz. Mayli, biz ketdik-a. Bo'pti, ehtiyot bo'linglar. Mayli, ustoz. Nimaga aytmading hammasini sen qilganingni? Nima qildim? Seni deb xafa bo'lib yuribdi-ku axir. Aybingni tan olmading-ku. Qaysi aybimni tan olaman? O'zlari kelishib olishadi. Aralashmay qo'yaver. 3-4 kunda Safura ham o'zi kelib qoladi. Ishdasi emas. O'tib ketadi hammasi.
Onası. Bu onası. Labbi dedi. Kim mi ki maşina? Bu mu? Ha. Kani yürüyün. Dada, bitti oturup koruyun. Şunmadım. Bitti oturup koruyun. Kani kereyin. Korkmayın, dada oturayın. Hmm. Sizge aytardım, kıvametliyi gitmendi. Kim mi ki bu? Bizdeki dede. Kayırdan oldun. Hayır de, oldum dede de. Ben sizge her daim aytardım, kıvametliyi bolemendim. Ben sange kayırdan oldun diyepmen. Yo yana qaysidir bir o'rtog'ining mashinasini olib keldingmi? Ha? O'rtoqlarimda bunaqa mashina yo'q dedi. Faqat menda bo'ldi birinchisi. Otaxon berdilar. Otaxon? Ha. Aytgandingiz-u, o'g'ini oldirmagin deb. Mana oldim. Mana bo'larkan u ishlasang, ha? Sekin-sekin otxonani ham mana shunaqa qo'lga kiritish kerak. Shundaymi? Dada, birinchi kundanoq mashinasini oldim. Yana ozgina ishli. Sekin-sekin hammasini olamiz. Ama sizni tarbiyasiz olganman-ku. Anvar Burgutni nevarasi bo'lsam. O'shagan joyimizni qo'yib yuborish yo'q. Bo'pti bor, kiraver. Haydab ko'rasmi? Bor, bor. Xo'p. Barakalla. Ha, ota o'g'il, barakalla. O'tgan hafta sud bo'lish kerak edi. Lekin ayrim ishlarni to'liq ko'rib chiqilmaganligi uchun sud keyingi oyga qoldirdi. Men bir advokat topdim. O'zini ishini ustasi, yaxshi advokat. O'sha advokatni Qodirxonaga tavsiya etmoqchiman. U bilan birga ishlaydi. O'ylaymanki, hamma ishlarini hal qilib bera oladi. Lekin ungacha siz menga hamma ma'lumotlarni to'liq topshirishingiz kerak. Harakat qilyapman. Lekin o'xshamayapti-da. Nima qilishga ham boshim qotib qoldi. Qayerdan qidiray? Nima qilay? Bilmayapman to'g'risi. Tushkunlikka tushmang. Birgalashib harakat qilamiz. Lekin bir ma'lumot topdim. Qodirxon aka otxonani boshqarib yurgan paytlari bir Murod ismli odam borgan ekan. To'g'risi, u odamning kimligini bilmayman. Lekin qanaqadir kelishuv imzolashgan ekan. Murod deysizmi? Ha, Murod. Murod. Menga qarang. Shu Murodni surishtiring. Qayerda yuribdi? Kim bilan yuribdi? Kim bilan ishlayapti? Nima qilyapti? Xullas, hammasini bilishim kerak. Agar qiynalsangiz ayting. Birgalashib topamiz. Bo'ptimi? Aha, xo'p. Faqat bunaqa tushkunlikka tushib qolmang. Esidan chiqarib qo'ymang. Biz oddiy ish qilayotganimiz yo'q. Biz bir odamni hayoti tiklanishi uchun harakat qilyapmiz. Agar shu ishlarni hal qilsak,
juda ham katta ish qilgan bo'lamiz. Yaxshi. Mabodo biror narsaga tushunmasangiz, qo'ng'iroq qilib so'rasangiz bo'ladi. Aha, xo'p. O'zi o'qishlardan ortib men aytganlarga qiynalib qolmayapsizmi? Yo'q. Yaxshi. Amallayapman. Nima bo'ldi? Otaxon nima ish buyurdilar? Nima ish qilarkansan? Hozircha yo'llarda bo'lar ekanman. Haydovchilik qilib turasan dedilar. U yog'ini yana ko'ramiz dedilar. Lekin yomon emas. Ancha til topishib oldik dedi. Menga qara. Sen otaxonning oldida bo'lgan. Har doim otaxonning oldida bo'lgan. Xo'p. Nima bo'lsa ham ularni ko'ziga ko'rinib turgan, tushundingmi? Shunda ham ishimiz zo'r bo'ladi. Tez-tez borib turasan. Nima xizmat? Nima ish? Buyur masalan bajargan, tushundingmi? Ko'rasan hali. Foydasi bo'ladi. Otaxonni oldidagi bolalar hammasi sotqinlik qilib ketdi. Unga faqat hozir bitta sodiq odam kerak. Sen nima desa xob bo'ladi deganda aytganingni qilaver. Tushundingmi? Rejamiz o'sha o'g'lim. Tushundingmi? Bo'ldi dada. Xotiraming. O'zi ko'rindi, otaxonni qo'ldagi bolalar jazor bolalar emas ekan. Bitti ish ham eplamaydi ular. Maylida. Onasi, oshini olib keldi. Onangga qarash, bor tur. Bor. Xo'p, tur tur tez. Mana dada osh. Mana osh. Bugun mashinani yuvamiz. Namuncha bu ikkitalaganga suzib olding. Shunaqa yangi mashina olamiz-u, ikkitalaganga suzmayman. Qani olinglar. O'tiring. Ana. Ol bola. Katta-katta ye. Yurgilay, o'zimni bolamdan. Boshlang. Mana dadasi, boshlang. Bismillah rahman rahim. Qaching yo'limda. Yo'q. Siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Men sizga hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirasiz? Kimgadir o'xshaganim uchun yaxshi ko'rib qolganingizmi? Ayting, nimani tushuntirasiz? Ustimdan kulgani keldingizmi? Biz siz bilan kecha kelishib oldik. O'rtamizda hech narsa qolmadi. Hattoki do'stlik ham. Endi bir-birimizni bezovta qilishimiz shart emas. Safura. Nima Safura? Balki Sevaradir. Nozimadir. Mahliyodir. Bu ismlarni oxiri bormi o'zi? Lekin sizdan kutmagandim. Men siz umuman boshqacha inson bo'lsa kerak deb tasavvur qilgandim.
sizga adashibman. Endi qoching. Vaqt soat kelsa tushib olasiz. Bahrom ko'rinmaydi. Bahromni postagini qoqib qo'ydik. 3-4 kun qashqalar ketguncha ko'rinmay turadi. Yaxshi. Bo'pti. O'tar hayda. Xo'p. Bahrom aka, tuzumisiz? Yaxshi, rahmat. Bu maraz nima qilasiz? O'zi o'tgan hafta borib, uni ogohlantirib kelgandim. Endi oshibdi. Sen koyuver. Uzun halkılama. Okey. Uzun halkılama degeniz ki hem önce buldu. Uşan da eğer bana toktatmageniz de bu günle boş izge düşmezdi. Bu uzun başın keliği kılıp haklı gençliği kılıyıptı. Agar hozir bunga javob qaytarmasak, yana haddidan oshadi. Okey, menga qo'yib bering. O'zi zo'rg'i chidab yuribman. Bilganing. Kitob o'qib o'tiribdimi? Ey xormi? Shunaqa joylarda qanaq qilib o'tirasan? Qanaq qilib yuraging siqilib ketmaydi? Shunaqa joylarda o'tirib. O'rta, yoningga hech bo'lmasa bitta kofe qo'yib ol, undoq ko'rganlar. Shunaqa ham zerikarli odam bo'lasanmi? Ishim ko'p meni, o'rta. Chalg'itmagin. Ne kadar şuna kılasın? Sen işin hiç kaçan tügemiydi oz bilesen mi? Ben hem işe kirdim. Sen mi? Aha. Yok Neç gün işlemekçisin yerde? İki gün mü? Üç gün mü? Boyup git günüm geç işleyme. Cefar. Hayal paraslikini yığıştır. Belki sarı hareket kılsayım bolar mıdır? Yosh bolamasmiz lekin. U xayol parastliklar maktabda qolib ketdi. Katta odam bo'ldi axir. Hey. Sal o'zgararsan. Sen oldim, meni qatki ishga kirding deb so'ra. Men yo'li joyga ishga kirdim. Ishon, hamma pul bor u o'sha yerda. Seni qanaqa joyga ishga kirganingni yaxshi bilaman. Menga qiziq emas. Aniq qiziq emasmi? Xohlasang, ertaga seni ham ishga olishim mumkin. Yurasan yonimda. Pullarimni sanash borarsan ja bo'lmasa. Qo'ysang-chi endi. Yosh bola bo'lmagin. Mayli.
Qanaqa ish bo'lsa ham sen uchun xursandman. Lekin nima bo'lsa ham to'g'ri ish bo'lsin. Halol bo'lsin. Asosiysi odamlarga foydang tegsin. O'rtoq, mana bilasan-ku. Seni bilganim uchun gapiribman. Sen faqat o'zingni o'ylaysan. O'zingdan boshqasini umuman o'ylamaysan. Hech bo'lmasa, sal bo'lsa ham odamlar uchun qayg'ur. Odamlar uchun nimadir qil, harakat qil. O'zingdan bir yaxshi ish qoldirgin. Xo'p, xo'p, oldim. O'zim uchun ham yashab olayman, maylimi? Yana boshladingiz. Shu nasihatlaringiz-ey. Sanki hayron qolaman-de. O'rta, yig'istirgan manbalaringni yur pastga tushgin, zo'r narsa ko'rsatmasang. Ishim bor men, o'rta. Odam kutyapman. Xo'p, shunda tushamiz, tez qaytib chiqamiz yana. Bo'pti, sen boror, bir pas turib tushaman. Bo'pti, hozir men bo'lmasa kofe olib kelaman. Xayol barast. Voy Zilola, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi keldingiz. Rahmat, o'z yaxshisiz. Rahmat, kiring. Kiring. Yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizlarmi? Yaxshi ishlayapsizlarmi? Rahmat, o'z yaxshimisiz? Zarina opa, Marjon opam kelmadilarmi? Yo'q. O'tiring. Boya tushlikda ishxonadan chiqib ketuvdilar. Telefon qilsam, telefonlari o'chuv. Uylariga borsam ham hech kim yo'q. Topolmayapman to'g'risi. Telefonlari o'chiqmi? O'zi shunaqa odatlari bor. Tez-tez yolg'iz qolishni yoqtiradilar. Uni ustiga necha yil deganda endi qaytdilar O'zbekistonga. Balkim bir o'zlari aylanib yurgandirlar. Telefon qilib qoladilar hali. Men lekin xavotir oldim-da, endi bunaqa odatlari borligini bilmovdim. Men hozir telefonimni olib chiqaychi, hozir. Hozir o'zlari telefon qilib qoladilar. O'zi ishlari yaxshimidi? Hech qanaqa muammolari yo'qmidi? Yaxshi, hammasi yaxshi edi, bilmasam. Mayli. Mayli, unda Zarina opa, men boray. Sizni ham bezovta qildim. Agar kelib qolsalar aytarsiz. Sizda telefon raqamim bor-u. Mayli, xo'p. O'tirsangiz bo'lardi. Mayli, rahmat. Yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Xo'p, nima ko'rsatmoqchisan o'zi? Mana. Nima bu? Mashina? Ko'rib turibman, kimniki? Meniki. Men oldim shu mashinani. Aytdim-ku senga, yo'qli bir joyga ishga kirdim deb. Qalay? Zo'rmi? Bu benzinda yurmaydi, bu elektr, eng so'nggisi. Qatdan olding. Ha, hayot o'zi shunaqa ekanda, boy olsa qulluq bo'lsin, kambag'al olsa qayerdan olding? Jafar, qayerdan olding deyapman. Bu arzon mashina emas. Ko'rib turibman qanaqa mashinaligini. To'g'risini ayt. Sen nimaga ilakishib qolding o'zi? Hech narsaga ilakishganim yo'q. Qo'y, nasihatingni ochmagin. Kayfiyatimni tushurmagin. Yursan aylantirib kelmoqchiman. Yur, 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 yur. Keyin gaplashamiz. Qani, o'tir. O'tir. Hozir men seni bir hayron qoldiraman.
Safura qalaysan, tuzumsan? Yaxshimsan? Yaxshi. Ruxshona, menga ustozni chaqirib bera olasanmi? Ha? Tinchlikmi? Maziya yaxshimi? Ha, yaxshi. Chaqirib ber, iltimos. Xo'p, mayli. Ustoz, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Safura sizni so'rayotgandi. Tinchlikmi? Bilmadim. Menimcha bormasangiz bo'lmaydi. Ha, bo'pti. Sen kiraver. Bo'pti. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Nima gap, tinchlikmi? O'tirchi. Ha, tinchlik. Yaxshimisan? Ustoz. Siz to'g'ri aytgan ekansiz. Nimani? Tushuntiribroq gapir. Bobur akam haqida aytgan gaplaringiz hammasi to'g'ri bo'lib chiqdi. Nega? Nimadir bo'ldimi? Senga nimadir dedim? Endi shu rasm uchun janjallashib qoldinglarmi? Sen oldin surishtirdingmi? Balkim Bobur akangga kimdir tuhmat qilayotgandir. Men senga uni ishxonasi haqida gapirib bergandim. U bilan ishlaydigan odamlar haqida ham bilasan. Balki ularni qanaqadir o'yinidir. Shuni hech o'ylab ko'rmadingmi? Unaqa emas ekan ustoz. Bobur akam bu qizni nima bo'pti? Hamma ham yaxshi ko'radi. Yoshligida sevgan bo'lsa sevgandir. Asosiysi u hozir seni oldingda. Seni yaxshi ko'radi. Sen uchun hamma narsaga tayyor. O'zing aytding. Hatto ishdan ham voz kechadi deding. Qancha yaxshi ishlari bor. Bilmasam ustoz. Safura. Hamma ham xato qiladi. Hamma ham adashadi. Lekin asosiy gap o'sha xatoni boshqa takrorlamaslikda. Sen Bobur akangni yaxshi ko'rasan. To'g'rimi? Unga ishonishing kerak. Nima bo'lsa bo'laversin, mayli. Lekin o'zingni o'zing bunaqa qiynashing shart emas. Safura. O kunlar o'tib ketgan. Hozir Bobur akangning hayotida bu qiz yo'q. To'g'rimi? Yo, hali ham bor ekanmi? Yo'q. Bo'ldi. Buni nimasi muammo? Shularni o'ylab siqilib yurgan ekansan-da? Borginda yaxshilab gaplashib olgin. Buni iloji yo'q, ustoz. Nimaga? Chunki hammasi tugadi. Obbo, shoshib qaror chiqarib qo'yibsan-da. Mayli, tushkunlikka tushma. Hamma narsaning ilojisi bor. Har narsaga imkon topsa bo'ladi. Faqat o'zing xohlasang bo'ldi. Sen agar u bilan
hayotingni tasavvur qila olsang, qaytib bor. Qanday qilib, ustoz? Bunisini o'zing bilasan endi. Qalbingga quloq sol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum otaxon. Va alaykum assalom. Bu bola ishga chiqdi dedi otaxon. Ishi boshladi. Hozir shu haydovchilik qiladi. Buni ham lekin sinovdan o'tkazish kerak. Qilich ekani o'g'li bo'lgani bilan men baribir bunga ishonmayman. Gapingda jon bor. Ozgina sinab ko'ray deb haydovchilikni berdim. Hali muhim ish bilan band qilmadim. Endi otaxon o'zingiz ko'rdingiz. Boburni qilgan ishlarini. Qanaqa muhim vaziyatda sizni sotib ketdi. Bunday sotqinlardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Rahmatullah. Sotqin shunday tamg'aki, u bir umr seni peshonangda qoladi. Hech qachon o'chmaydi. Shu tamg'a seni peshonangga yozilishidan qo'rq. Agar bu kun seni boshingga tushsa, o'sha kuni o'lganing yaxshi. Abdu vaqtda ki anu otni top kelishingiz aytdilar. Qachon bor kelasiz aka? Agar bugun bo'lsa yaxshi bo'lardi. Hozir vaqtim yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Qodirxonaka uydamilar? Ha, uydalar. Chaqirib ora olasizmi? Hozir. Dadajon. Dadajon. Labekin. Sizni so'rab kelishibdi. Kim ekan? Davron aka. Davron? Ha. Yo'q. Siz boring. Keda Ron. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz aka? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Internetda ko'rib qoldim. Uy sotilayotgan ekan. Narx qancha? Uy sotilmaydigan bo'ldi. Aytavering.
Yaxshi narx to'layman. Bu iz birovga ketib qolmasin. Davron. Uy sotilmaydi. Agar sotiladigan taqdirda ham senga sotmasdim. O'zingiz bilasiz. Tinchlik aka? Isming nima edi? Jafar. Jafar. Ha. Sen qanaqa odamlar bilan ishlayotganingni bilib qo'y. Bilaman, aka, kim bilan ishlayotganimni. Dadam hammasini aytib berganlar. Meni ham gaplarimni eshit. Bu yerdagi odamlar sen o'ylagandagi oddiy odamlar emas. Bu yerda bir marta xato qildingmi? Hech qachon kechirilmaydi. Shu esingda tursin. Ha, keyin o'zingniki bo'lmagan ishlarga burningni suqma. Qachon aralashimmi? Nimaga endi dabdurustdan bunaqa gaplarni gapiryapsiz? Yo, sizlarda jamoaga yangi qo'shilgan odamni shunaqa kutib olishadimi? Ogohlantirdim xolos. Qancha tilingni deysang, shuncha foydali o'zingga. Til maniki aka. Aytgancha, onasi Jafar qani? O'g'lingiz kelmadi hali. Ha, yaxshi unda. Xudoga shukr, onasi o'g'ling ham ishga joylashdi. O'zi bu bo'ladigan bola edi-da. Boshdan ma'lum edi. Men yaxshi bo'lsin deyman hammasi. Mana ana u kuni ham mashina olib kelibdi. Ha, qarang dadasi. Rosa xursand bo'ldim. Men ham rosa xursand bo'ldim. Nimasini aytasiz? Voy menchi. Hamma qo'ni-qo'shnilarga maqtanib chiqdim. Gapimdagilarga yo'q qo'yaverasiz. Endi ana mashinani haydamang. U barakali mashina u. Shunda mashina turganda bizni sharmanda qilib endi o'shani haydamang. Keyin dadasi, Jafarga ham yaxshi gapirib turing. Nuqul urishaverman shu bolani. Hadib sizdan gap eshitadi shu bola. Endi men hammasi yaxshi bo'lsin deyman-da, onasi. O'zidan ketmasin deyman. Bo'lmasa erkalanib ketib qoladi. Mayli qani, ishlayversin-chi. Mana ishli ham bo'ldi. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Aytganingiz kelsin. Siz o'tirib turing. Siz yaxshi ko'rgan haliga choydan damlab kiraman. Mayli, mayli. Ha, hozir. Men ketmoqchiman. Qayerga ketasan? Bilmadim. Lekin bu yerdan ketishim kerak. San esini yeb qo'yganmisan? Bu yerda meni ushlab turadigan hech kim va hech narsa qolmadi. Undan ko'ra ketaman. Hayotimni boshidan boshlayman. Qaytadan quraman. Muniz,
Sen yaşta bu ilep gör. Ketkeneyim bilen buran nasıl uzgaradı bu ilisem? Berber. O şey hatıralar uzayım bilen kete diyor. Bahrom aka, siz bilmagan juda ham ko'p ishlar bor. Siz deyarli meni hayotimni umuman bilmaysiz. Siz bilan uzoqlashganimizdan keyin hammasi o'zgarib ketgan. Xo'p, nima o'zgargan? Gapir, nima haqida gapiryapsan? O'zingdan o'zing ketaman deyapsan. Nimadan meni xabarim yo'q? Ayt, eshitay. U gaplarni sizga ayta olmayman. Lekin sizga aytganim bilan ham hech narsa o'zgarmaydi. Balkim vaqti kelsa bilib olarsiz. Munis. Sen ketma. Sen yaxshilab o'ylab ko'r. Agar kimdir senga ortiqcha ma'mo qilayotgan bo'lsa, menga ayt. O'zim hal qilaman. Hal qiladigan deyarli hech narsa yo'q. Bahrom aka, agar ko'rishmasak, o'zingiz ehtiyot qiling. Xayr. Munis. Sen qayerda ishlayapsan o'zi? Birinchi kundan bunaqa maosh olishing mumkin emas. Qancha o'qigan odamlar ham bunaqa omadga erisha olmaydi. O'rta, men shunaqa omadlimanda. Nima qilay endi? Men shunaqa tug'ilganman. Ammo shu mashinani shundoq berib yuborishdi. O'zichi bekor ko'rsatdim men senga. Men shu mashinani ko'rganingdan beri boshim og'riyapsan. Bir yerda bir gap bor. Nega tushunmaysan, Jafar? O'zingizdan bunaqa bo'lmaydi. Ay, yurman bilan bo'lmasa, agar o'zingning ishing yoqmayotgan bo'lsa. Ishxonamni ko'ribki, tanish. Agar yaxshi pul topmayotgan bo'lsang, men bilan ishlay qo'y bo'lmasa. Jafar. Sen ham yurasan shunaqa mashinalarda. Ustimdan kulma meni. Men senga oson kelgan narsa oson ketadi debman. O'ylab ish qiling. Kelang ishla debman. O'zingizdan kim senga bunaqa mashina berib qo'yadi? Mana ko'rasan. Bu yerda aniq bir narsa bor. O'sha odam qandaydir manfaatni ko'zlayapti. Seni o'yinchoq qilyapti. Men seni ogohlantirib qo'ydim. Bir kun qo'lingdan bu barcha yig'gan narsalaring ketib qoladi. O'rta. Mani qo'limdan hech narsa ketmaydi. Nafasingni siqqil bo'ldi. Hoz tushunmadim. Ko'ra olmayapsanmi senmi? Yaqin o'rtog'ingni ko'ra olmayapsanmi? Sen hozir xursand emasmisan? Xursandman, xursandman. Lekin o'zing yoganingda xursand bo'lardim. Mehnat qilib ishlab topganingda xursand bo'lardim. Men baribir buni tagiga yetaman. Obbo, men buni do'st desam. Do'stam shunaqa bo'ladimi? Men bundan o'tib ketdim, deb ko'ra olmayapti meni. Alo. Yaxshimisan? Qayoqdasan? Bo'ldi, hozir boraman. O'sha Qodirxonni deb meni ota-onam qancha qiynalgan bilasanmi? Jafar, ko'zingni och. Otaxon yaxshi odam emas. U bilan ishlama, undan uzoqroq tur. Nima? U bola shunday qolaveradimi? Boshiga shunday ish tushadiki, o'sha paytda oldimga emaklab keladi. Bizni qancha qiynagan o'sha Qodirxon bo'ladi. Oyi, hammasini hisobi bor hali.
kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kılmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın mendesin kollasın yaratken igem uzadan uzgaga muhtaç kılmasın ahirge bir günlük ömrün kalsa ham hayatta hiç kimge künün kalmasın.